Xursand bo'lib, bizani ESSAH kompaniyasini hayot ekstrakti vadimizdan natija oldilar. Shuni hozir biz bilan bo'lishmoqchilar. Farida, qanaqa natija olgansiz? Avvalambor, assalomu alaykum hammalaringga. Xush kelibsizlar hammalaring. Mana shu ofis ochilishidan xursandman. Mana shu korporatsiyaga kirganimga atigi endi 1 oy bo'ldi. Mana shu korporatsiyada asosan shu korporatsiyaga a'zo bo'lishimga sababchi mana shu ESSAH korporatsiyasini hayot ekstrakt kapsulasi sababchi bo'ldi. Shu hayot ekstrakt kapsulasidan bitta kapsula olib ichdim, ikkinchisiga sovg'a sifatida keldi. O'sha kapsulasi 1.5 oy ichdim. Natija Xudoga shukr yomon emas bo'ldi. Mashalloh. 5 yil bo'lardi bo'layotgan ekan. Bo'lmaydi, shu 5 yil davomida bo'lmaydi. Mana endi bo'ldi, Allohga shukr. Gormonal fon buzilgan ekan, miyomalari bor ekan. Hozir miyomalar ham ancha so'rilib, mana 5 yillik natija xursandchilik. Tabriklayman, Farida.